Assalomu alaykum, xayrli kech. Hammaga yaxshimisizlar, bolalar, charchamayapsizlarmi? Bugunga bir stavka qilishni ko'rib chiqamiz yana. Ishonarli o'tadigan kupon qilishdan. Hozir birinchi o'rinda bitta-bitta laykni shunday bosib yuboringlar. Bitta-bitta laykni bosib yuboringlar, bo'ldi. Boshlaymiz. Hammani Telegram kanalda kutib qolaman. Telegram kanalimiz, YouTube kanalimiz pastida. U yoqqa o'tadigan kuponlar beraman sizlarga. Bemalol tikkasizlar. Qanaqa yordam bo'lsa, o'zim yordam beraman. Qaysi joyiga tushunmasanglar, nima qilsanglar, hamma joyga yordam beraman. O'tadigan kuponlar tashlayman. Bugungi o'yinlarga bir 4, 5, 6 koeffitsient kupon ko'rib chiqamiz. Crystal Palace, Leeds United. Qanday qilib gol uriladi degan joyini topaylikda. Birinchi gol oyoq bilan qilib qo'yamiz. Yoki zaxiradan maydonga tushgan o'yinchi gol uradi, yo'q qilamiz. Esinglarda qolsin. Aston Villa, Manchester United, Nottingham, Fulham. Zo'r o'yin bo'ladi. Total 2 bo'lishi qildik. Hoy, Stuttgart, Leipzig, Barselona birinchining natija totali. Barselona yutadi va o'yinda 2.5dan ko'p gol bo'ladi deb oldik. 3 koeffitsient bo'ldi. Betis kerak emas. Roma, Koma. Yaxshi, total 2 bo'lish olamiz. 6 koeffitsient kuponimiz tayyor. Bemalol tekshirib olsanglar bo'ladi. Kupon yengil o'tadi. Yengil. Tekshirib olsanglar bo'ladi. Bunga biz 8000 so'm tikamiz. Tikib qo'ydik. Kupon yengil o'tadi. Ertaga natijasini bemalol tekshirib olib, xulosa chiqarsanglar bo'ladi. Kupon qilishni o'rgataman o'zim. Hammani Telegram kanalida kutib qolaman. Bitta-bitta like bosib yuboringlar, sizlardan hech narsa ketmaydi. Bitta-bitta like bizga motivatsiya bo'ladi, qayta-qayta ko'proq video chiqarishimizga. Video chiqarish uchun sizlarga o'tadigan kupon berish uchun. Bundan oldingi videoni ko'ringlar, u videoda ham tayyorlagan kuponimiz yengil o'tdi. Bugun yana tayyorladik. Bu ham yengil o'tib beradi. Soqqani bosinglar bolalar. Telegram kanalimizda har kuni 3 ta yoki 4 ta kupon beramiz. 3 ta yo 4 ta, 3 ta kupondan 2 tasi o'tib beradi. Shuning uchun sizlar Telegram kanaliga o'tib olinglar deyapman. Telegram kanalida bemalol soqqa ko'tarib olsanglar bo'ladi. Bitta-bitta podpisatsiya qilib Telegram kanalida kuzatib borsanglar, erta har kuni tekin kuponlar ham, VIP kuponlar ham hammasi beriladi. Garantli kuponlar hammasi bizda bo'ladi. Hozir shu videoga bitta 100 ta like qilsanglar, shu videoga bosib tashlanglar likelarni. Men sizlarga ertaga dushanbalik o'yinga 10 koeffitsiyentliga va'da qilingan o'tadigan kupon tayyorlab YouTube'ga qo'yaman. Unga ham bosasizlar. Bu kupon o'tadi bugun. Hammaga omad, sog' bo'linglar bolalar. Bitta-bittalarni ayamanglar. Bomba qilib likelarni bosib tashlasanglar, kupon chiqaveradi. Ishonchli kupon terdik deb o'ylaymiz. Qaranglar, tushunmaganlar uchun Crystal Palace, Leeds United zaxiradan maydonga tushgan o'yinchi gol urmasligi kerak. Nottingham, Fulham total 2 bo'lishi. Barselona, Sevilla. Barselona yutishi kerak va o'yinda 3 ta gol bo'lishi kerak. Roma, Koma. Como o'yinda 2 tadan ko'p gol bo'lishi kerak. Shunda kuponimiz o'tadi. Bu kupon o'tadi. Hammaga omad, sog' bo'ling.